trek oyim qani deb so'radim <laughs> darvozaxonada pishillab mopedining g'ildiragini almashtirayotgan zufardan uyg'ondingmi so'radi ukam ham allaqachon uyg'onganman oyimni yana militsiyaga chaqirib ketishdi o'zlari kelib olib ketishdimi yoki telefon orqali chaqirishdimi bitta mo'ylovli militsioner keldi nega meni uyg'otmadilaring uyg'otdik o'zing uyg'onmading ko'p ham tashvishga tushmadim tuni bilan qilgan harakatlarimiz tufayli endi oyijonimning ishi ancha oson ko'char jura usmonovich jinoyatni yengillatuvchi protokolni qaytadan yozgan bo'lsa o'shanga imzo chektirish uchun olib ketishgandir deb o'yladim nonushtaga o'tirgim kelmadi ishtaha yo'q tomog'im quruqshab qolgan ekan suv ichdim akamning oldiga kirdim taxta andalab o'tiribdi ishni hiyla barvaqt boshlaganga o'xshaydi qipiqlarga ko'milib ketibdi nega kirding degandek bir xo'mraydi yu darrov boshini egib oldi keyingi paytlarda u rangli gultufaklardan tashqari yog'ochdan qushlar hayvonlar shaklini yasashga ham berilib ketgan xonasi hayvonot bog'ining o'zi deysiz uchib borayotgan yerga sho'ng'iyotgan men nomini bilgan bilmaydigan katta kichik qushlar dumli dumsiz shoxli shoxsiz to'qol hayvonlar yog'ochdan nima yasash mumkin bo'lsa nimaning qiyofasini o'xshatish qo'ldan kelsa hammasini yasayveradi keyin akam rang tanlashga ham usta parranda yoki hayvonning rangini aynan bera oladi ayniqsa qochib ketayotgan quyon bilan qanotlarini keng yozib quvib borayotgan burgutning qiyofasini qilib qo'ygan har narsa bo'lay bunaqa hayajonli odamning rahmini keltiradigan darajada achinarli manzarani hech yerda ko'rmagansiz bechora quyoncha o'lim changaliga tushmaslik uchun jonu jahdi bilan oldinga talpinyapti burgutning baquvvat o'tkir tirnoqli panjalari quyonchaga yetay yetay deb turibdi hayot bilan o'lim uchrashgan qaysi biri zo'r bo'lsa o'sha yengadi suratga yana tikilib qoldim nega tikildim bilmayman qiziq qachon tikilmay o'zimcha biror ayanchli voqeani o'ylab ketaman o'lim to'shagida yotgan bemornimi ishqilib fojiali bir manzarani ko'z o'ngimga keltiraman da bu gal negadir oyijonim bilan dadamni esladim chindan ham o'zingiz o'ylab ko'ring ular ham qochib borayotgan ko'zlari javdirab atrofdan himoya axtirayotgan quyonchaga o'xshashadi akam quyonchaning ko'zini behad katta qilib ishlatdi demak hayvonning ko'zlari ham xuddi odamnikiga o'xshab qo'rqqanida katta bo'lib ketarkanda akam shuni bilarkan men esa hozirgina sezdim ha Xa, biz ham xuddi shu quyonchaga o'xshab hamma yoqdan himoya kutyapmiz bor nonushtangni qilib ol dedi akam qumqog'oz bilan silliqlayotgan bir parcha taxtachani yerga qo'ya turib bor menga xalaqit beryapsan ishtaham i̇şte yo'q dedim chiqib ketgim kelmay oyimni yana olib ketishibdi endi nima qilamiz bilmayman nega bilmaysan menga qara zafar sen o'zi g'alati bolasan da o'ylagin axir men melisa bo'lmasam prokuror bo'lmasam qayoqdan bilaman atolo so'ramadingmi ustozing hamma narsani biladi ku piching qilma rostdan ham so'ramadingmi so'radim ishlaring bu gal hiyla chalkash deyapti demak bu gal ham bizning ustimizdan o'sha mualliming yozibdi da bo'lmasa. nega unday deysan chalkash debdi-ku. ukajon okay, sen o'zi aqllisanu baribir hali ko'p narsaga tushunmaysan muallim yozmasa, boshqasi yozardi. Boshqasi yozmasa davlatning o'zi tartibga chaqirib oladi axir o'zing o'ylagin haromxo'rlik bugun bo'lmasa ertaga fosh bo'ladigan narsa ku jon uka bu haqda gaplashmaylik men qiynalyapman o'zimni osib qo'ygim kelyapti bor nonushtangni qil choy sovib qoladi chindan ham boshimizga tushgan tashvishni ha deb muhokama qilavergan bilan akam o'zgarib qolmaydi men ham o'zgarmayman undan ko'ra dilivayron bo'lib o'tirgan shu akamga ikki og'izgina bo'lsa ham shirin so'z aytganim ma'qul unga qiyin juda qiyin kechadan buyon kuyunaverib adoyi tamom bo'ldi o'ziyam nima desam ekan qush yasayapsanmi deb so'radim boshqa so'z topolmay o'xshaydimi dedi akam suhbat mavzuyi o'zgarganidan mamnun bo'lib o'xshaydi faqat qanaqa qushligini bilib bo'lmaydi bulbul yasamoqchiman bulbulni ko'rganmisan o'zi bir marta ko'rganman hayvonot bog'iga qushlar keltirishganda esingdami dadam hammamizni olib boruvdi o'shanda ko'rganman faqat ko'ziga yaxshi qaramagan ekanman uning ko'zlari qanaqa bo'ladi sariqmi ko'kmi qisiqmi dumaloqmi bilolmayapman it qattiq vovulladi deraza tomonga shunday o'girilib chuvalashib kirib kelayotgan odamlarni ko'rdik tinchlikmikan iye dadam dadajonim kelyapti ku zufar ukam bilan achomlashib ketishdi oldilariga yugurdim orqa tomonidan men ham achomlab oldim dadajon bas o'g'illarim bas uch minut chamasi o'pishib yalashib turdik dadam o'pkasi to'lib tomog'iga nimadir tiqilib gapirolmayapti ko'ylaklari g'ijimlangan soqollari o'sgan yosh mo'ltirab turgan ko'zlari ich iç ichiga botib ketibdi kelganlar militsiyadan ekan bittasida forma bor mayor bo'lsa kerak Pagona qo'sh chiziqli bitta yulduzi bor xolos qolganlari formasiz, ozg'in qotma odamlar soliq, g'amgin korinishadi aftidan bajarmoqchi bo'lgan ishlaridan o'zlari mamnun emasga o'xshaydi 2-3 daqiqadan so'ng yana bir mo'jiza yuz berdi ha ha chinakam mo'jiza eh xudoyim shunaqasi ham bo'lar ekanda militsiya xodimlari qurshovida yo'q kechagilar emas butunlay begona militsiya xodimlari qurshovida oyjonim kirib keldi yiom hali bizning bo'shashga ulgurmagan dadamga qarab talpindi ko'ksiga boshini qo'yib shunaqangi dodlab yubordiki biz bizku farzandlarimiz hatto yetti yot begona bo'lgan militsiya xodimlarigacha bosh chayqab xo'sinib olishdi axir ular ham inson qalbi bor achinishgan bo'lsa ham ajab emas yo'q achinishgani aniq bo'lmasa ikkovlari gaplashib mehrlariga qonib olishlariga bunchalik ko'p muhlat berishmagan bo'lardi yaxshi odamlar ekan bas qilinglar endi hali men mayor deb atagan odam aytdi bu gapni oyijonim bilan dadamni bir biridan uzoqqa o'ttiz metrlar chamasi nariga o'tqizib qo'yishdi nega bunday qilishdi bilmayman ehtimol ikki xil jinoyati bor yaqin qo'ysak jinoyatlar bir biriga qo'shilib ketadi deb şey o'ylashayotgandir qaytadan tintuv boshlandi menga desa endi uyning pollarigacha ko'chirib ketishsin faqat ota onamizni tashlab ketishsa bas oyijonimning yuragi yana yomon bo'lyapti dori ichirdik qiziq ichgan dorisi bilan militsiyaning necha pullik ishi bor ekan qo'liga olib hidlab ko'rib so'ng ruxsat beryapti ya nega bunday qilisharkin yo zahar ichib qo'yadi deb opajon o'zingizni qo'lga oling dedi dorini hidlab bergan yigit bekorga bolalaringizni qo'rqityapsiz rostini aytsam bunaqa manzarani tomosha qilish bizga ham oson emas bo'ldi ichishni ham bas qiling yaxshi yigit ekan rahmdil mehribon ahvolimizga achinayotgani shundoqqina ko'zlaridan bilinib turibdi qani endi oyijonimni shu yoqimtoy yigit tergov qilsa qanday so'z bo'lardi ya singlim ikkimiz oyijonim yonida akbar bilan zufar dadamning oyoqlari ostida o'tiribdi bir birimizga qarab mo'ltirashamiz qani endi sehrli bir kuch paydo bo'lib hammamizni bir yo'la falokatdan qutqarsa axir shunaqa voqealar ertaklarda ko'p bo'lgan ku yo'q yo'q umidsizlikka berilmaylik tuni bilan yugurib yelib salkam yuz ming so'mni hadya qilishga so'z berdik ana shu yuz ming mo'jizaga aylanadi qudratli kuchini ko'rsatadi shirin totli hayotimiz yana iziga tushib ketadi jo'ra usmonovichning o'zi nega kelmadi ekan hammasini tinchitaman devdi ku ehtimol tinchitish uchun bechora tog'amga o'xshab u ham oyog'ini qo'liga olib it quvgan soqovdek yugurib yurgandir shuncha badqovoq jiddiy qiyofali militsiya xodimlari orasidan oyijonimni qutqarib olib chiqib ketish osonmas axir oyim bilan dadam goho odam bolasi chiday olmaydigan darajada g'amgin ko'z urishtirib ekan oyim xo'rsinadi tishlarini sindirgudek g'ichirlatib qo'yadi boyliklar ketib qolishidan qo'rqayotgandir tintuvchilar u xonadan bu xonaga juda sekin o'tishyapti ro'yxatga olinmagan hech narsa qolmadi hisob oyimning yetmishta kiyilmagan ko'ylagi o'ttizta xalati o'n ikkita modniy paltosi bor ekan akamga bir sandiq menga bir sandiq mo'l tayyorlab uylansak bizga hadya qilishni mo'ljallab qo'ygan ekan singlim nigora tug'ilishi bilanoq unga alohida sandiq ajratib topgan tutganini o'shanga tashlab yurganini hammamiz bilardik nigora xudo xohlasa boy kelin bo'ladi deb ko'nglimizdan o'tkazardik o'sha sandiq ochilayotganda oyjonim oh deb yana o'zini tashlab yubordi. 16-bob. tor ko'chaga yetguncha militsiya mashinasi ortidan zufar nigora uchovimiz dodlab yugurib bordik qiziq nega bunday qildik ekan axir endi har qancha dodlaganimiz ko'ksimizni yirtib har qancha faryod chekkanimiz bilan ota onamizni tashlab ketishmaydi-ku. nimadan umidvor bo'ldik ekan mayor qonundan tashqari harakat qilmayman deb bir necha bor aytdi-ku. qonun nima o'ziu tintuvga kelganlarning xohishi, mayorning kegxohishiiodasimi jinoyat deb ataladigan harakatga qo'yilgan tuzoqmi Yo'q, aqlim yetmayapti nima deb ta'riflashni bilmayman axir men hali yoshman ku, ko'p narsa o'qimaganman akam bo'lsa boshqa gap u hamma narsani biladi lekin bir kechaga faqat bir kechagagina bo'lsa ham ota onamizni qoldirib ketishsa mayli 5 mashina molimizni bermay qo'ya qolishsin mayli hovlimizni ham o'zlariga ola qolishsin baribir unday qilishmaydi har qancha yolvorsak ham ko'ksimizdan itarib tashlashadi ku demak qonundan ular ham qo'rqar ekan qiziq qonun nima ekan o'zi nahotki bizning chumchuq boladek chirqillashimizga quloq solmaydigan diydasi qattiq shafqatsiz bir narsa bo'lsa axir biz bolalar jinoyatchi emasmiz ku mana zufar faryod chekyapti mana nigora yerda dumalab tuproq changallab boshini alam bilan uryapti darvoza tagida majruh akam chalajon bo'lib yotibdi nahotki qonun buni ko'rmayotgan bo'lsa bo'lsa ko'z yoshlarimiz faryodlarimiz unga ta'sir qilmayotgan yotibdio'qmishli akam qonunlar adolat va haqiqat yig'indisi millionerlarning birlashgan haqiqati millionlarning adolati deydi bu gapni u kecha aytuvdi shekilli ha kuni kecha aytdi qiziq bunaqa mening aqlim yetmaydigan gaplarni akam qayoqdan bila qoldi ekan qiziq qonunlar millionlarning hukmi irodasi bo'lsa unda dadam bilan oyijonim ana shu millionlarning xohishi bilan qamoqqa olib ketilayotgan ekanda de. demak ota onamizning harakati millionlarga ma'qul tushmaydigan asabini buzib jahlini qo'zg'aydigan jihatlari bor ekanda bizni ko'cha o'rtasida bo'zlab turishimizning bosh sababchisi qonunlar emas suyukli dadajonim mehribon oyjonimning qilmishlari ekanda. nahotki shunday bo'lsa yo'q bu gaplarni akam ichidan to'qib chiqarayotganga o'xshaydi Oyjonim bizni yaxshi ko'rardi Yer yeru ko'kka ishonmas edi dadam biz uchun jonini berishga tayyor edi nima ikki qilayotgan qi bo'lsam hammasini si qi sizlarni deb qilyapman sizlarni deb o'zimni o'tga cho'g'ga uryapman sizlarni deb og'zi katta ajdaholar bilan olishyapman deb bir emas bir necha bor aytgan goho kayf bilan goho kayfsiz goho kulib goho ko'zida yosh bilan aytgan dadajonim deb alam bilan bosh chayqayapti zufar oyijonim deb yer mushtlayapti nigora o'zim esa serrayganimcha turibman chuvalashib kelayotgan fikrlarimni uncha aqlli ham uncha ahmoqona ham bo'lmagan mulohazalarimni to'xtata olmayapman yo'q akam ota onamizni tinimsiz ayblab kelayotgan majruh akam nohaq deb o'ylayman yana ular biz uchun jafo chekishdi biz uchun qamoqqa ketishdi ishbilarmon tog'am ku qonun va jinoyat o'yinida goh unisi goh bunisi ustun kelib turadi deb pul boylik vositachi kimning qo'li baland kelishi ana shu vositachiga bog'liq tog'amga ishonaman tajribasi ko'p ikki bora qamalib olisha verib, puxta bo'lib ketgan kechadan buyon ozmuncha yugurdimi hozir ham xalloslab yurgandir jo'ra usmonovich ham qarab o'tirmas shuncha pul uni tinch qo'yarmidi jinoyatni yo'qqa chiqarish uchun yo'l axtarayotgandir ehtimol kun botarga qolmay ota onamizni qaytarib olib kelar tog'amning mashinasida kelishsa qanday soz bo'lardi ya atrofimizni odamlar qurshab olganini sezib qoldim qo'ni qo'shnilar o'kinchilar birovi vodoprovoddan hovuchlab olib zufarga suv ichiryapti birovi nigorani turg'izib chang chu'ngini qoqyapti bas qilinglar yig'i bilan ish bitmaydi deyapti yana bittasi ona qizim ey deyapti boshqasi singlim turg'izishlari bilan yana o'zini tasa yuboryapti kimdir ko'tarib oldi zufarning ham bu yerda turishimizni uyatga yuvishdi shekilli qabristonga dunyodagi eng mehribon odamini qo'yib kelayotganda kishi qay ahvolga tusharkin nimalarni o'ylarkin yaqin kishimiz o'lmagan tobut ortidan ergashib qabristonga ham bormaganman o'sha paytda qanaqa kechinmalar bo'lishini bilmayman lekin hozirgi ahvolim nazarimda o'shandan ham battar edi vujudimni yolg'izlik xo'rlik hissi qamrab oldi odamlarni ko'rmayman nima deyshyapti, eshitmayman ehtimol bechoralar tirik yetim bo'lib qolishdi ya deyishayotgandir ehtimol bu kuningdan battar bo'l deyishayotgandir xo'sh endi baribir emasmi? yo'q, dadajonim yo'q bechoralar bizni deb qamoqqa ketishdi e bas qil yig'ini kap katta yigitsan a xolam barno xolam aytdi bu gapni ko'zim charaqlab ochilib ketgandek bo'ldi to'g'rida xonadonning kattasiman yig'layversam uyat bo'lar ko'chaga to'plangan tomoshabinlar mashina ortidan yugurib ketganimizda yopirilib hovliga kirishgan ekan to'p to'p bo'lib kganekanbo' qiziq nimalarni gaplashihayotgan ekan bizning ustimizdan kulishayotgan bo'lsa kerak ana tog'amning xotini barno xolamning nimanidir xoti barnoxomngqg'ia ham qoshi chimirilib ketdi qattiqchi sharofat opa nonvoyning xotiniga hovlining o'rtasida turgan qopqog'i ochiq chamadonni ko'rsatib yelkasini qisib qo'ydi yo'qol hammang qichqirib yubordim yo'qol deyapman barno xolam yonimga yugurib keldi ho o'zingni bossang chi siz ham yo'qoling battarroq qichqirdim voy bolaginam sizlarga ham osonmas shunday deb qatiqchi xolam birinchi bo'lib chiqib ketdi kech kirdi hovlidagi katta karavotda bozorvoy amakim hasis pochcham yana ikki uch erkak nimalarnidir maslahat qilishyapti beri kel deb meni chaqirdi bozorvoy amakim gapingizni aytavering dedim yonlariga borgani negadir yuragim betlamay qovoq tumshuq qiladigan paytmikan hozir beri kil deyapman endi ukam mana bu amakilaring bilan ko'p narsalarni maslahatlashib oldik qarab turarmidik qo'limizdan kelgancha yordam beramiz said akam ham yoqutxon opamlar ham hammamizning valiy ne'matimiz edi agar oyoqda turgan bo'lsak o'shalar orqali oyoqqa turdik xabar olish kerak dedim xo'iib qovog'ingni solintirmajon uka o'zimizniki o'zimizga yetib ortadi ha ana mana bu boshqa gap sen barno xolang ikkoving ovqat qilib borasizlar bugun erta oldilariga kirish oson rost mana tergov boshlanganicha yo'q nazorat ham uncha qattiq emas kunduzi ikkovlari ham militsiya xodimlari qurshovida edi oldilariga borib bo'lmadi aytadigan zarur gaplari bo'lishi kerak biz mana amakilaring bilan maslahatlashib o'zimizni panaga ola turganimiz ma'qul degan qarorga keldik bunaqa paytda oshkora yordamdan pinxona yordamning nafi ko'proq tegadi lutfi ovqating tayyormi deb so'radi mehribon amakim barno xolang bilan birga borasanlar o'ngidan kelsa navbatchiga ellik oltmish so'm beringlar bugun olsa ertaga yana poylaydi maoshi ko'p emas u bechoralarning uncha muncha qilishmasa kunlari o'tmaydi barno xolam yo'l yo'lakay bir ikki yig'lab oldi o'ksib o'ksib yig'ladi tug'ishgan opasi qamalib qoladi yu ymi yig'idan to'xtab negadir oyijonimni yomonlashga tushdi shu opamga hech tushunmadim tushunmadim da buncha molparast buncha dunyoparast bo'lmasa birdakki yedi ikkidakki yedi bas qilsa bo'lardi dunyodagi hamma ayol zotidan ustun kelaman deydi nima keragi bor taqinchoqu kiyimlik bilan shuhrat qozonishning voy tavba voy tavbangdan ketay akam ikkovning tuprog'ini bir joydan olgan ekan a umrim shularning tashvishi bilan o'tib boryapti ishimiz o'ngidan kelmadi na dadamni topdik na oyijonimni tuman militsiyasiga borsak shaharnikidan xabar olinglar deyishadi shaharnikiga borsak viloyat militsiyasida bo'ls mumkin degan gapni aytishadi viloyat militsiyasining navbatchisi bunaqa ishlar bilan kunduzi shug'ullanish kerak deb eshikni betimizga tarsillatib yopib oldi endi nima qildik qayoqqa boramiz barno xolam yana vaysashga tushdi endi oyim u yoqda qolib dadamni qarg'ashga o'tdi dunyoda qancha qarg'ish bo'lsa hammasini bilarkan ochopat qishloqi besh panjangni og'zingga tiqmay o'l pismiq bolalaringni mana bunaqangi sarson bo'lib yurishimizni ko'nglinga keltirmabsan dao oz yesang ko'p yeysan deb nasihat qilganlarga o'laymi o'zlari esa oshaganda kir sovundek qilib oshar ekan xo badnafs bo'lmay o'l pora olgan qo'llaring go'rda chirsin xolajon dedim chiday olmay yer tepinib bas qiling nimani bas qilay dadamni qarg'ayapsiz-ku. dadangni emas aptekamizning mudirini qarg'ayapman ko'zingni qarg'alar cho'qgur hech birimizga kun bermay qo'ydi xudoning bergan ko'p sotuvchilardan 10 so'mu tayyorchilardan 5 so'mdan oladi ya uying kuygur shuncha pulni nima qilar ekan xudoyo topgan puling yil yiloshingga buyursin o'zingizni eringizchi pochchamchi u qilmaydimi bunaqa ishlarni pochchangni ham hozir <laughs> kimlardir qarg'ayotgandir o'zingiz ham qilarkansiz har kuni o'n so'mdan beraman dedingiz ku voy jinniginam ey kuygan yuragimni battar kuydirma bu zolimlar bizni majbur qilishadi da dadamni ham majbur qilishgan bo'lishsa chi barno xolam javob qaytarmadi qaytarmasa qaytarmas nima deyishni o'zim ham yaxshi bilaman qaytaga biron achchiqroq so'z aytsa dilimning og'rigani qoladi nima bo'lganda ham u mening dadam dadam haqida yomon gap aytishga hech kimga ruxsat bermayman bordiyu hozir to'ppa to'g'ri mahallamizdagi turob militsiyachinikiga borsak chi uyida bo'lsa hamma gapni o'shandan bilsak chi kichkina odammas starshina starshina bo'lgandan keyin katta milisalar bilan aloqasi bo'ladi-ku axir fikrim xolamga ma'qul tushdi el yotar payt bo'lib qolgan endi avtobus yo keladi yo kelmaydi taksist ham cho'ntagini pulga to'ldirib uy uyiga kirib ketganga o'xshaydi yolovchi mashinani 10 so'mga arang ko'ndirdik Xayriyat, yotishmagan ekan darvozalari lang ochiq ko'p kelganman meni ham xolamni ham yaxshi tanishadi yo'tala yo'tala kirib boraverdik hovli o'rtasidagi karavotda jamuljam bo'lib o'tirishgan ekan ayvonga ekrani katta rangli televizor avvalgi kungi boks musobaqasining yakuni ko'rsatilyapti hammalari o'shanga mahliyo voy barnoxonmisiz qanday shamol uchirdi popobchi xola ko'rishish uchun ikki qo'lini keng yozib karavotdan tushib kela boshladi anovi mushtlashayotganlarga mahliyo bo'lib voy tavba kirganlaringni payqamay ham qolibman keling opasi o'rgilsin voy mana bu yigitcha erkasi ku voy xudoyim ey xush kelibsizlar yuringlar ayvonga o'ta qolaylik hoy arofat ko'rpacha olib chiq qizim boshlaringga tushgan tashvishni eshitib kechadan buyon ko'ngil so'rab boraylik deyman dadasining vaqti bo'lmaydi popobchi xola deymiz uni gulli palaklar tikadi mashinachilikdan ham xabari bor Oyjonim ba'zi kiyimlarini shoshib qolganda tikirib turardi qo'li gu'l xola ham deyishadi o'zi bog'chada ishlaydi Oyjonimning aytishicha bolalardan ortgan ovqatlarni mollariga olib ketish uchun shu qora ishga rozi bo'lgan ekan hozir ham hovlilarning etagi to'la mol ikki novvoz bir sigir erinchoqlik bilan kamshanishib biz tomonga qarab qo'yishyapti hovlidan go'ng yangi urilgan pichan hidi kelyapti O'zlari o'rganib qolishgan bo'lsa kerak mening esa ko'nglimni aynitib yuboryapti arofat kosada qatiq olib chiqqandi. Xoplay turib o'qchib yubordim. bog'chadan keladigan yuvindi aralash sarqitlarni esladimmi dimog'imni achitadigan go'ng hididanmi bilmayman o'rnimdan turib ketdim xayriyat xolam tezgina qo'zg'aldi Turob militsiya yo'q bo'lgani uchun dostonimizni yozmay qo'ya qoldik nimadandir yuragimga g'ashlik tushdi oila jamuljon bo'lib g'amsiz tashvishsiz rohat farog'atda o'tirgani uchunmi mehribonlarimiz haqidagi eng so'nggi ma'lumotni ola olmay, ovqat solingan ikkita qora sumkani salanglatib qaytayotganimiz uchunmi bilmayman oyog'im ostidagi yerni tepib tepib yuboryapman lutfi xolam boshliq qo'ni qo'shnilar kutib o'tirishgan ekan hech qanday xabar keltirmaganimizni eshitib hafsalalari bir bo'ldi shekilli asta sekin tarqala boshladilar barno xolam biznikida yotib qoldi. ayvonga qator joy soldik majruh akam ham yonimizga chiqdi hamisha bizdan qochib begona sirab yashardi. Bugun nega chiqdi bilmayman hech birimizdan sado chiqmadi biron narsa so'ragani olmaymiz. nigora har kuni oyjonni bilan achomlashib yotardi da xolamning yoniga xolamningyoiayota turib o'shani qo'msadi shekilli yana yig'lab yubordi oy bugun ham juda yaqindan chiqdi xuddi tomimizning tepasida turgandek oq ko'kish nurlar hovlimizni qoplab ketdi Alla qanday hayoliy yumshoq kishini allalab taniga orom beruvchi poyonsiz bo'shliq ichida qolgandekmiz uyqu elita boshladi shekilli darvozaxona qo'ng'irog'i chalinib itimiz vovullab yubordi oyim dadajonim hammamiz sakrab turib darvozaxonaga kelgan yugurdikturob aka ekan uf hamayi popopchi xola ham birga kelibdi qo'lida katta tugun tog'ora bo'lsa kerak oq dasturxonga o'rab olishibdi hovlidagi chiroqlarni yoqib ayvonga joy qildik keltirganlari shir ekan aftidan ota onalari qamoqda g'irt yetimchalar oychu nahor o'tirishgandir deb o'ylashgan bo'lsa kerak xo'rligim kelib bir luqmasini ham yutolmadim og'zini poylayapmiz tezroq gapira qolsa chi ha endi nihoyat gap boshladi turob aka dunyo shunaqa ekanda qayoqdan qay ham shu xizmatga kirgan ekanman har kuni dilsiyohlik ko'z yoshi yurak qurg'ur chidamay qoldi yana ikki yil sabr qilsam nafaqaga chiqib ketaman bitta yarimta kolxozga borib mol molboqarlik qilsammi deb turibman keng dalalarda bir yayrab yashay endi bolalarim dunyo shunaqa ekan yaxshi kunlarda hamma ham yashay oladi og'ir kunlarga esa odamning mardi chidaydi onalaring ham afsuski qamoqqa olindi nima nigora bilan zufar o'rinlaridan turib ketishdi o'tir bolam ehtimol bir ikki kundan keyin chiqarib yuborishar tog'alaring solih boyvachchaga ham order yozishdi qamab qo'yishdi işte. tovonimgacha muzlab ketdi nafasim qisilganini sezdim turob akaning og'ir bosiq xuddi allakimning qatli haqidagi xabarga o'xshash g'amgin ovozi qulog'imga yo kiryapti yo kirmayapti vujudimda o'qtin o'qtin qaltiroq turib tishlarimni taraklatib yuboryapti bir necha kundan so'ng eshitdim jo'ra usmonovich bilan bechora tog'ajonimning harakatlarini zimdan izma iz kuzatib yurishgan ekan tilla tangalar zayomlar pullarni bo'lishib olishayotganda to'g'rirog'i bo'lishib olib uylariga endi yetganda qo'lga eng xunugi ha ha hammasidan xunugi tintuv haqidagi protokol bilan kechasi yozilgan qalbakisi ham barobar qo'lga tushibdi endi bolalarim chidaysizlar boshqa iloj yo'q qonunlarimiz adolatli hukumatimiz adolatparvar nohaqlikka yo'l qo'ymaydi dadalaring bilan onalaring haq bo'lsa qo'yib yuborishadi jinoyat qilishgan bo'lsa nachora jinoyat jazolanishi kerak yig'lamanglar foydasi yo'q endi mana popopchi xolalaring mana men xabar olib turamiz sizlarni yolg'izlatib qo'ymaymiz yig'lamanglar deyapman bo'lmasa men ham yig'lab yuboraman o'zimni zo'rg'a ushlab turibman nachora kasbimiz shunaqa o'zimiz qamab o'zimiz yig'lab o'tiramiz